Assalomu alaykum. Alisher Navoiy ijodi muxlislari, men sizlarni bugun Ramazon hayit bayram bilan tabriklayman va 2021 yilda chop etilgan Alisher Navoiy badiiy asarlarining 15-16 asrlardagi qo'lyozmalari nomli monografiya mazmuni bilan tanishtirmoqchiman. Bu kitobning asosi men 2003 yilda yoqlagan doktorlik ishim bo'ladi. Bu kitob Alisher Navoiy tavalludining 580 yilligiga bag'ishlanadi. Bu kitobni nashr qilishda Temuriylar davlat tarixi muzeyi, Oliy va maxsus ta'lim vazirligi Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti olimlari ishtirok etdi. Men ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Fan va texnologiyalar nashriyoti matbaa uyi tomonidan chop qilindi. Bu nashriyotdagi xodimlarga ham men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Endi bu kitob o'sha kirishida Alisher Navoiy ijodini O'zbekistonda o'rganilishi, ki onun qo'lyozmalarini kimlar o'rgangan, qo'lyozmalari qaysi nuqtai nazardan o'rganilgan. Ma'lumki, Alisher Navoiy qo'lyozmalari o'z davrida podshohlar kutubxonalarida hamda nufuzli odamlar shaxsiy kutubxonalarida yaratilib, juda ham qimmatbaho qo'lyozma, yuksak san'at asari darajasida qilingan. O'sha davrda shoh asarlari bu hisoblangan. Endi bularni mengacha ma'lum odamlar o'rgangan, o'sha kitobning kirish qismida bular bayon etiladi. So'ngra kitob asosan 3 bobdan iborat. Birinchi bobda 15-16 asrlardagi Markaziy Osiyoni siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy ahvoli va madaniy hayoti bayon etilgan. Shuningdek, Movarannahr, Xuroson, Hindiston, Ozarbayjonda kitobat san'ati ahvoli bayon etilgan. Kitobning ikkinchi bobi Alisher Navoiy dostonlari qo'lyozmalari va ularga ishlangan rasmlar asosiy xususiyatlari bayon etilgan. Endi Alisher Navoiy tarixga buyuk shoir sifatida kirgan. Uni jahon adabiyoti va mumtoz o'zbek adabiyotini rivojlantirishda uni Hamsa dostonlari alohida o'rin tutadi. Shu Hamsa dostonini bitkazgandan keyin Alisher Navoiy aytadi, men bu kitobni olib ustozim Abdurahmon Jomiyni oldiga bordim. Abdurahmon Jomiy meni yelkamga qo'lini qo'yganda menda shunday voqea ro'y berdi. Men o'zimni jannat bog'ida ko'rdim. U yerda Hasan Dehlaviy kelib meni ustozlar meni kutib turganini aytdi. Biz bir bog'ga bordik. U yerda ustoz Nizomiy Ganjaviy va uning atrofida 11 ta sharqni buyuk shoirlari turgandi. Shunda Nizomiy Ganjaviyga meni ustozim Abdurahmon Jomiy meni Alisher Navoiy ham Hamsani bitqazdi deb tanishtirgan. Mana shu rasm ma'lum darajada ramziy ma'noga ega, chunki Alisher Navoiy shu Hamsa asarini yaratish bilan buyuk shoirlar doirasiga qo'shilgan. Ikkinchi tomonda mana shu Temuriylar davri uyg'onishi deyiladi. Bunda mana shu Temuriylar davri o'zigacha bo'lgan madaniy yutuqlarni ma'lum darajada aks ettirgan. Endi kitobning 3-chi bobi Alisher Navoiyning lirik asarlari kitobati deyiladi. Alisher Navoiy dostonlari bilan jahon adabiyotiga ma'lum hissa qo'shdi, lekin u she'riyatda ham benazir bo'lgan. Alisher Navoiygacha eng ko'p devon tuzganda bu Amir Xusrav Dehlaviy. Amir Xusrav Dehlaviy 5 ta devon tuzgan deyiladi, lekin bu devonlarni nomi bor, o'zlarini qo'lyozmalari aniq to'liq yetib kelmagan. Lekin Alisher Navoiyni ijodini o'rganganlar uni asarini 7 ta 8 ta tahriri bor deyiladi. Bu gapda jon bor. Endi mana shular va ularga ishlangan rasmlar o'rganilgan. Umuman Alisher Navoiy Navoiy
asarları, qo'l yozmalarini 15-16 asırdagi ziynatli qo'l yozmalar mengacha Muhammadjon Hakimov, Jannat Nagiyev, Charles Rio kabi chet ellik olimlar tomonidan ham ishlagan edi, lekin men bu qo'l yozmalari o'rganib, ularni tartib bilan tafsir qilib, ularni rasmlarning badiiy xususiyatlarini ko'chirgan xattotlarni boshqalarini aniqladim. Bu kitobni o'qigan bir olima aytdi, Abdumajdaga kitobingiz juda ham yaxshi bo'pti, uni davlat mukofotiga tavsiya qilsa bo'ladi dedi. Endi shunday olimlarni tan olishi menga davlat mukofoti bilan teng. Endi buni tavsiya qilish masalasini so'raganda, endi bu kitob chiqqanda bu safargi davlat mukofotiga tavsiya qilingan qilish vaqti o'tib ketgan ekan. Shuning uchun bu olimlari bu kitobga yuqori baho bergani men uchun davlat mukofotidan teng. Umuman kim Alisher Navoiy ijodi bilan chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsa, mana shu monografiya ma'lum darajada ularga yordam beradi. Ma'ruza yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lasizlar deb umid qilaman. E'tiborlar uchun rahmat.